Xonali uyni kaliti. Assalomu alaykum, o'rtoqlar, xabarlaringiz bor. Birinchi jangimda agar g'alaba qozonadigan bo'lsam, 5 bola Buildings menga 2 xonali kvartira va'da qilgan edi. Tayyor kirib yashaydigan, под ключ uy. Lekin shuni hal qilish uchun ertalabdan beri telefon qilyapman, ko'tarmayapti. Keyin videoda kommentida ham juda ko'pchilik kreditgami, kredit qilib beradi deb yozib tashlabsizlar. Hozir soat 1 da, soat ровно 1 da 5 bola Buildingsni центр, Farg'onani центр da ofisiga boraman. Hammalaringiz bilasizlar ofisni manzilini. Vaqtlaringiz bo'lsa, sizlar ham kelinglar soat 1 da. Birga kirib, birga so'raymiz, birga gaplashamiz. Nima bo'ldi, qani, qayerda, borini ochig'icha gaplashib hal qilamiz. Vaqtlaringiz bo'lsa, kelinglar, birgalikda boramiz. O'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rasizlar. Nima bo'lsa ham sizlar birinchi ko'rasizlar. Shuni aytib qo'yay degandim. Telefon ko'tarmagani uchun endi stories qo'yishga majbur bo'ldim. Abdulaziz, xafa bo'lmaysiz.